qizning bir o'zi yolg'iz butun boshli yer yuzida qolib ketdi tashlandiq shaharlarda aylanib yurib qizning bir o'zi zerikardi lekin bir kuni uning yoniga oxirgi tirik qolgan erkak kishi keladi uni ko'rgan qiz esa o'zining yovvoy ko'zchalari bilan unga har kun havasi ketib termulardi film juda ham qiziqarli o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'rishga harakat qiling uni boshlashdan oldin esa kanalimizga obuna bo'ling va videoning pastiga like bosishingizdan chiqmasin videomiz homiysi esa mostbet kompaniyasi hoziroq kommentariyga tushing va qisqa film promokodi orqali ro'yxatdan o'tib o'z omadingizni sinab ko'ring demak siz bilan qisqa film kanali quloqchilaringizni taqing va boshladik так yaqin kelajakda yer yuzining havosi judayam zararlanib undagi ammiakning miqdori keskin oshib ketish sababli yer yuzidagi jonzotlar va odamlar keskin qirilib ketishadi tirik qolgan odamlar esa minglab kosmik kemalarda yupiterning yo'ldoshi bo'lgan ioga yo'l olishadi io esa yupiterning energiyasi orqali ishlardi va tirik qolganlarni har kuni bag'riga olardi yer yuzida esa faqatgina bir ikkitagina odam tirik qolgandi xolos o'sha odamlardan biri Samantha ismli olim qiz vayron bo'lib ketgan binoda himoya kiyimida o'ziga kerakli zahaslai izlardi va o'sha yerda suvda u hayot yo'q bo'lishiga qaramasdan qandaydir hasharotning lichinkasini ko'rib judayam ajablanadi va birdaniga havoni zaharli yoki yo'qligini tekshirib ko'rdi havoning zaharli ekanligini esa зашигалкаnin pushti rangi isbotladi suvdan namuna olgan samanta binoni tark etadi va shunga e'tibor berdiki o'simliklarning rangi asta sekin o'zgarayotgandi samanta o'z transportining yoniga boradi kislorodini almashtiradi va shahardan chiqib ketadi qiz o'z transporti bilan judayam tepalikka ko'tarildi bunday tepalikda havoda ammiakning soni judayam kam edi va hayot uchun judayam xavfli emas edi qiz o'zining bazasiga kiradi kiyimini dizinfeksiya qilib dovush qabul qiladi bu tepalikdagi sanatoriyada samanta judayam qiziqarli ish olib borardi uning ilmiy ishi shundan iborat dediki yerdagi hayot oxirigacha o'lgani yo'q yangi hayotga moslashib bormoqda qiz to'plagan hamma ma'lumotlarni saturn yo'ldoshi ioning yonida joylashgan kosmik stansiyaga o'xshagan boshqa kosmik stansiyada yashaydigan ilon ismli injenerga jo'natib u bilan tadqiqot almashib turardi bir necha yillardan beri gaplashib kelayotgan ikki yoshimiz internet orqali sevishardi va o'sha kosmik stansiyadagi yigit qiz kelishi bilan uylanishni ham orzu qilardi bundan tashqari Samantha asalari boqardi va bu havoda yashashga moslashib keta oladigan asalari turini kashf qilishga harakat qilardi bir qancha o'simliklar havoga moslasha olishdi qiz o'ylardiki hasharotlar ham moslashib ketishadi bunday asalari turi tez ko'payib butun yerni qamrab olishi mumkin va o'simliklarni davolab butun dunyoni odam yashashi uchun ma'qul sharoitga keltirishi mumkin lekin qiz unga shahardagi zaharli suvdan berganida u har doim halok bo'lardi esda qiz o'sha injener ilondan javob oladi enshenerning aytishiga qaraganda ular uzoq sayohatga chiqish uchun yupiterning yo'ldoshidan yetarlicha energiyani olib bo'lishgan shuning uchun ham u qizga otasini olib oxirgi shattle orqali bir necha kundan so'ng ketayotgan qutqaruv kemasida uchib kelishlarini so'raydi chunki bu ifloslanib bo'lgan sayyorani tark etishning oxirgi chorasi edi shundan so'ng qizimiz otasining audio ovozlarini eshitadi unda aytilgandiki faqatgina o'simliklar emas odamlar ham yerdagi yangi klimatga moslashib saharli havoga o'rganishlari mumkin shuning uchun ham samataning o'zi ham otasi yaratgan sivertka orqali o'zining tanasini sayyoraga moslash uchun har kuni o'zini eksperiment tariqasida yangi klimatga moslab borardi samata tinmasdan yupiterning oldida joylashgan kosmik stansiyani judayam katta teleskop orqali kuzatardi bir necha kundan so'ng qizi yana sevgilisidan xat oladi unda aytilishicha ular Proxima sintaver yulduzlar jamlanmasining yonida yer sayyorasiga o'xshagan sayyorani topishgan va tezda o'n yillik sayohatga chiqishlar to'g'risida yozilgandi qiz esa xabarni o'qib bo'lmasdan monitor o'chib qoladi qiz esa monitorga yangi kabel topish uchun shaharga chiqadi lekin yo'lda kuchli bo'ron boshlanib qoldi va bizning qizimiz uygacha zo'rg'a yetib keldi lekin shunga qaramasdan shamol tinchishni xohlamasdi shamol pastdagi amiakni tepaga ham olib chiqdi shuning uchun ham qiz o'z boshpanasiga kiradi va u yerni ham tashqi dunyodan izolyatsiya qila boshladi keyin esa sevgilisining xabarini oxirigacha o'qidi sevgilisi unga tezroq uchib kelishini bo'lmasa ular hech qachon ko'risha olmasliklari mumkinligini aytadi ertalab bo'ron tingandan so'ng esa qiz ne ko'zlari bilan ko'rsinki o'zi avaylab asrab boqadigan hamma asalarlari vayron bo'lib hammasi o'libdi bo'ron hattoki laboratoriyani ham vayron qilgandi lekin uskunalar omon qolganligi uchun u o'z sevgilisi ilinga bo'lgan voqea haqida xabar yuborishga muvaffaq bo'ladi umidlari puchga chiqqan qiz tashqariga chiqadi va u yerda achchiq ye bilan to'ldirilgan sharni uchib kelayotganini ko'radi uning ichidan esa mixeyl ismli bir qoravoy tushib keldi erkak birinchi navbatda havoda nafas olsa bo'ladimi yoki yo'qmi shuni tekshirib ko'rdi keyin esa nafas olish xaar प्रतनी चाहता है qoravoy qizga genri waltin ismli olimni qidirayotganligini aytadi qiz esa unga anqiyib qarab turardi chunki u ko'p yillardan beri tirik odamlarni ko'rmagandi. Samantha o'zini o'sha olimning yordamchisiman deb tanishtiradi lekin qoravoy o'sha faqatgina genri degan olim bilan gaplashmoqchi ekanligini aytdi mehi qizga aytadi ki, u olimni qancha bo'lsa shuncha kutadi chunki bu yerga kelgunicha u ko'rgan narsasi faqatgina o'lim bo'ldi Qiziqqon qiz mehmon hqilib qoravoyni tabiiy uzilgan sabzavotlar bilan mehmon qiladi bu esa ancha yillardan beri sabzavot yemagan qoravoyni judayam hayron qoldirdi keyin esa qiz otasining ovoz yozuvlarini qo'yib berdi mixeysa radio orqali xuddi shu ovozni eshitgan ekanligini aytdi keyingi kun qorovoy qizga quyosh batareyalarini sozlashda yordam beradi qiz esa o'z navbatida unga o'sha o'zi bir necha yillardan beri gaplashib kelayotgan ilm bilan aloqalari oddiy suhbatdan sevgiga aylangani va shu bilan uning yolg'izligining o'rnini bosgani haqida aytib berdi keyin esa tan oladiki qoravoy islab kelgan genri voldin ismli olim aslida uning otasi lekin mexey buni allaqachon bilib bo'lgandi samanti mehmonga o'zining teplitsаsini ko'rsatadi keyin esa qo'ldagi tatirovkasini ko'rsatib bu mavjudotlarning yangi sharoitda evolyutsiya natijasida yashab ketish formulasi deydi qiz o'z otasi bilan bir cho'chqa bolasini yangi havoga yashab ketishi uchun o'rgatayotgan videosini qo'yib berdi lekin oxir oqibat hayvon baribir o'ladi keyingi kuni esa qoravoy shuni bilib qoldiki samantaning onasi otasining aybi bilan o'lgan ekan chunki u kosmik kimada yer yuzini tark etmoqchi edi lekin samantaning otasi bunga qo'ymadi shuning uchun ham uning onasi oxir oqibat havodan zaharlanib o'ladi buni bilib qolgan qoravoy esa samanta otasining o'lganini yashirganligi uchun juda ham jahli chiqib ketdi samanta otasi bilan bo'lgan voqealarni eslaydi otasining esa xayrlashuv oxirgi gaplari shunday edi va dunyo yo'q bo'lib ketishiga qaramasdan eng muhim narsa odamlar o'rtasidagi mehr oqibat va ularning bir biriga bo'lgan munosabatidir ota o'z qiziga kosmik kemadagi uchib ketayotganlar bilan birga uchib ketishini buyurgan shundan so'ng esa o'zi ham halok bo'ladi samanta qoravoyga otasining allaqachon ancha yillar oldin o'lganini tan oldi qoravoy esa qizni o'zi bilan olib ketishi va bu yerdan qutqarishini aytadi qiz esa bunga rozi bo'ldi shundan so'ng esa qoravoy uchib ketayotgan gimaga ular shar orqali uchib borishlarini buning uchun esa bir necha kun qulay havo oqimini kutishlarini aytadi tunda qoravoy gulxan yoqdi qiz esa ilinga navbatdagi xabarni jo'natadi va mehmonning ryukzagini tekshirib ko'rdi ertalab qoravoy asaarlarning joyidan ona asalari tirik qolganligini aytadi qiz esa shunday bo'lgan taqdirda ham umuman hech narsa qila olmasliklarini aytdi bir necha soatdan so'ng esa qiz ilan sevgilisidan xayrlashuv maktubini oldi chunki ularning kemasi boshqa sayyoraga allaqachon uchib ketgandi oradan esa bir necha kunlar o'tdi lekin shamol hali ham uchib ketish uchun qulay emas bundan esa qoravoy judayam asabiylashib borardi buni ko'rgan qiz esa asta sekin g'amgin qora qoravoyni ko'zlarini o'ynatib unga yaqinlashib kelib asta sekin o'pa boshladi Qora qoravoy esa hijolat bo'lib ular bu ishni qilmasliklarini aytadi lekin havasi ketgan qiz baribir qo'ymasdan qora shokoladimizni yeb qo'ydi va ular tunni birga o'tkazishadi keyinroq esa qoravoyga samanta teleskop orqali ko'rinadigan kosmik stansiyani ko'rsatdi keyin esa qiz hamilonga xayrlashuv xabarini jo'natadi va otasi qachon o'lganligi va bu sayyorada qolish uning o'zining tanlovi ekanligini aytadi shundan so'ng esa mixey qutqaruv raketasi ular bormoqchi bo'lgan joydan ancha uzoqroq joyda uchirilayotgani haqida xabar oladi va tushunardiki ular u yerga chochib borishlariga geleylari yetmasdi bundan esa qoravoyning judayam jahli chiqib ketdi va qizga o'zining oilasi haqidagi bor haqiqatni aytib berdi gap shunda ediki qoravoyning xotini ham qizning otasi genri degan olam ning odamlar bu sayyoradagi muhitga moslasha olishadi degan gaplariga ishongan va shuning uchun ham halok bo'lgan qoravoy aslida bu yerga qizning otasidan hamma narsa uchun o'ch olgani kelgan lekin olim o'lganligini bilib buning qizi bilan gaplashganda hammasi o'zgardi endi esa qoravoyning yagona maqsadi samantani asrab qolish va bu sayyoradan olib ketib hayotini asrash shundan so'ng qiz unga shaharda geli borligini aytadi va ular ikkilari ertaga yo'lga chiqish haqida kelishib olishdi qizning o'zi esa yerdagi qolganlarga otasining tadqiqotlari odamlar yerda yashab qolishi mumkin haqidagi gaplar hammasi barpod bo'lganini yetkazadi va kim tirik qolgan bo'lsa kosmik kemaga yo'l olinglar deydi ertangi kuni ikki yosh zaharli shaharga yo'l olishdi va u yerda uchib ketish uchun geliy topishdi juftlik tunni shu yerda o'tkazishga kelishib olishadi ertangi kuni ertalab esa uchib ketishmoqchi edi ertangi kuni mexey havo sharini geliy bilan to'ldirgunicha qiz yaqin atrofda joylashgan muzeyga yo'l oladi shar bilan tugatgan mixe saninsdan keldi va vaqt yo'qligini aytib ular zudlik bilan uchib ketishlari kerakligini aytadi lekin samanta mixega qaradi va o'z otasining tadqiqotlari ya'ni inson bu sayyora sharoitida evolyutsiya natijasida yashab qolishi mumkinligiga ishonishini aytadi va havo zaharli bo'lishiga qaramasdan o'z maskasini yechdi bechora qoravoy nima qilishni bilmasdi va qiz zaharlanib bo'ldi deb o'ylab baribir bu sayyorani tark etadi bir necha yillardan so'ng esa samanta plyajning yonida o'tirardi uning orqasidan esa o'zi va qoravoyning farzandi yugurib kelardi zaharli havo endi u va o'zining farzandi uchun unchalik ham zararli emas edi qiz mixe va kosmik kemadagilarga yer yuzi bundan so'ng bunchalik ham zaharli emasligi va ularning qo'rqmasliklari haqida xabar jo'natdi shu bilan esa filmimiz baxtli o'z nihoyasiga yetdi agarda film sizga yoqqan bo'lsa layk bosing va kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin siz bilan esa qisqa film kanalingiz bo'ldi xayr salomat bo'ling